Birga bir turnirimiz davom etadi. Keyingi chorak finalchilarni ko'rib turibsizlar. Bir-biridan bir qaqshatqich power. Oh, bile. Qaqshatqich paralar. Mayli, davom etaveramiz. Tak. MD ga qarshi Radik va ikkita darvozabonlar parasi. Bugun ham hozir bu videoda ikkita chorak finalchilarni o'yinini ko'ramiz va ikkita yarim finalchini aniqlaymiz. Ko'ramiz. Birinchi para Radikka qarshi MD. Let's go. MD yutadi Radik, ko'rasizlar. Hozir aurani his qilish kerak. Bot mani uyim bo'lish kerak, chunki texnika bo'yicha hozir ketyapti bu challenge. Endi o'zim ko'rsatishga harakat qilamiz. Ko'ramiz. Radikka qarshi MD. Endi bu yoqda o'zi MD takoy texnichni. Endi bu yoqda kuchli bo'lmasa qayerda kuchli bo'ladi? Bu tushunmayman MD. Pannada, pannada. Ha, qanaqa panna? Birga bir aldi. Aura! Aura! Mehmet, do'stim, qara meni o'rnimga ajaling Radik bo'lib qolgan oxirgi payt. Oldin men seni yig'latib yurardim. Oxirgi marta, oxirgi videodan qo'y, yurib o'tib ketgan bo'ldi mana shu joyga. Yo'qda balabollik qilgansan-u? Yo'q. Balabol? Yo'q, balabollik qilmagan bu yoqda. Voqea tepib bordilar, kutmadim bunaqa tepishini. Ana videomdagini faqat seni adminga qilishdi, bila. Qani texnika? Ya'ni o't ketdi deb o'yladi, ishonmay qoldi Radik. O't ketaveradi, shunaqa men tegmayman. Nimadir qilsam? O'ng oyoqda tepmoqchi bo'lib, chap oyoqlariga tegib ketdi, bir nimalar bo'lib ketdi-yu. Oyog'im tegib qoldi, soya tushib O'xshab qoldi. qoldi. Soya tushib qoldi, o'ng oyog'im tegib qoldi. Nimaga men ana reelsimda faqat seni adminga qilishdi? Xuddi sen borasanda chotini olib tashlaysan. Olib berardim men o'shanda, ishoning. Ko'rayotgan O jinnimisan sen? Ustingdan ko'rpani yopib ketadi-ku. Le. Oy oy oy, nima bo'lyapti bolalar, nima bo'lyapti? Mana shu yerdaman. Bu varaqda nima bu? Nimaga tursinlar? Do'stim, tushunga Radik kirib chiqapsan. Qanaqasi Radik kirib chiqishi mumkin, Islom? Mana urib yotdi-yu. Yurib o'tib ketganman, u bo'ldi, voy. Hozirchi. Bor. Xo'p, hozir nima farqi bor? U narsa Do'stim, mana kelyapti, tepyapti, uryapti. Malades, zo'r ishini qilyapti. Nima qildi? Sen nimaga ishingni qilmayapsan? Qildim mana, voy. Sen ishing gol MD o'tqiz. bilan. Ay, bile. Oy oy oy. MD qaytmoqda. Uni ham bitta zamon qolish kerak edi, o'g'il. Хотя бы chiroyli fint qilib ketgan. Sen o'ylaman. Серьезно, хотя бы chiroyli fint qilsang, eslab qolishadi. Давай, tushunaman. Radikga давай. O'xshamadi, chotini olmoqchi edi. Mayli endi. MD, nima bo'pti aka? Oyog'iga qaramas ekan, mana shunday yotdi. Sen aktyorskiga berilib ketdi, bu Jizzaxlarda yurib, bo'ldi, futbol esdan chiqarib yuboribsan, uka. Bo'ldi, tugatib olish kerak o'yinni. Radik, Radik, Radik. Radik cho'ta shou qilmoqchi edi. Ha, Radik, Ursam bo'lardi, oddiy gol ursam bo'lardi, chetga olib. sen ustingdan o'tib ketganman deb gapiryapti. Tepgani gol deyapman. Nima deysan? Men hech narsa demayman, bolalar. O'zinglarni qilasizlar. Salafan u. Salafan. O qara, do'stim. Men kulyapman seni ustingdan. Rabona telefonni hozir, Rabona. Gol qiziq emas. Senga urish. Oddiy gol. Sen cho'chib Yutsamchi hozir, nima bo'ladi? Sen yutsang menga farqi yo'q. Sen yutasan, men fakt, men sen ustiga yurib o'tib ketganman, bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, jim, Radik, jim. Mayli, mayli, mana. Ko'rsatib bera olmas senga. 2-1. Bolalar eshitdinglar. Radikmi, Mahami? Islom, bu narsani qizig'i yo'q. Fakt shu, men yurib o'tib ketganman, bo'ldi, Islom. Bu, bilan. Bravo. O'yinga qaytyapti MD. Nima deysan do'stim? Yaxshi, молодец. MD. Mayli, хотя бы не сухой. Katta shotdi-da, Maha aka. Maha? Qani? Men ko'rmayman Mahani, qani Maha? Maha qani yerda yotibdi-da. Qani u? Yo'q, yo'q Maha, yo'q. Endi muchki. Gap yo'q. Pana o'ynaymiz. Boshqa odam bo'lganida yutardi. Misol uchun Pana o'ynasa, Panadan kuchli u. Maha o'zini YouTube kanaliga Timani chaqirib, kaltaklab jo'natib yuboryapti-da. Mana endi hozir ko'ramiz. Tima, shans. Haqiqiy katta maydonda aka. Maydondami? Sani qonuning bo'yicha o'yinlaydi. Mana hozir varatarlarimizni, bilmadim, driblingi texnikasi отборini bilib olamiz. Varatar jaz. Ko'ramiz bolalar. Bu ham chetki final. Prognozmi? Prognozmi? Xo'rlab tashlaysiz aka. Davay onasini emsa, kel. Mahani очень легко выиграю. Очень. 3-0. Tima 3-0. Ko'ramiz hozir. Testlarda. Может, наоборотiga 3-0 bo'ladi. Bolalar, endi darvozabonlar parasiga maxsus darvozabon olib kelganmiz. Oy oy oy. Jasurbek. Perchatka kerak-ku? Ha, perchatka Perchatka. Perchatka. Perchatka deyish Sen nima bo'ldi do'stim, chiqib ketding-ku? Ne, normal. Yana keyin olding videoga. Maha hozir takoy zamahli olib yuradi. Lekin Tima yutsa kerak. Hamma senga qarshi. Просто chiqaman, og'zimni yopaman, hammani bo'ldi. Ful! Qaytar dunyo, chotsa! Aytyapman, chapga oladi, tepadi, bo'ldi, lo'q, aldolmaydi. Faqat gapda. Бля, сейчас финт устрою я. Шоу. Давай! Maha bilan duel. Страшный bo'ladi, bola страшный. Maha shou! Jaz? Такой скрытый Messi bu. Burchagiga tepdi lekin. Yaxshi zarba bo'ldi lekin, Mehmet. Nimadir bor do'stim. Oh, бля, xeyterlar qidiryapsanmi? Para uchun bunaqa gol urish orzu yo'q. Siz uchun bunaqa gol urish orzu ekan. Shundimisan? Voy, men senga nechta urganman bunaqada? Esla oxirgi challenge'da nima bo'ldi? Kim urish kerak? Jasurbek! Vratarskiy nimadir bor-u, ha? Бля, сейчас направо буду брать. Meh, подкат, meh, подкат. Tima belini sindirish kerak. Tashlab qochyapsiz. Bu yoqda tashlab qochish qiyin. Unchalik xunuk emas-da. Biz bu yo'q shou qildik. Bormi men o'zing ayt. Bor. Nimaga tegdi? Birinchi penalti. James Rodriguez. Давай. Siz penalti olib chiqa olasiz. Ura olasizmi yo'qmi endi bilamiz. Endi bilamiz. Ko'timda shunaqa bo'q turibdi bor. Siz tez kelar ekan. Nimaga yo'q ekan deb sukka boya borgandim. Uchidami? Ha. Bosh chiqib turibdimi? Tiz anaqa qilgan payt chiqib ketmasa bo'ldi. Резкий движение qilgan payt furt dedi. Voy. UFC'da ko'rganmiz. Urish kerak bo'ldi. Sen hozir yutaman deb o'ylayapsan. Har aka, har holda men o'yindaman, chiqib ketmadim aka, proba. Mayli, ko'ramiz hozir. Olib chiqib tashlayman, всё. Да? Tima, bolalar! Bu вратарь? Bu sergeli Tima, chuvasalami? Senga formani olib вратарский faoliyatni boshlash kerak deyman, bro. Sen boshlayman. Tima! Tima! Butun stadion Timaga. Hozir gol bo'lsa tugaydi. Tima! Tima! Mana ko'p gapirsa odam nima bo'ladi? Timadan o'tolmadi. Men bilan qanaqa duel tushmoqchi. Men o'zi o'ylayotgandim, men bilan tushsa Emilia Tama 3-0 bo'ladi. Hali endi Timani Emilia Tamiz hozir. Bolalar, yarim finalchilar aniqlandi. Mana yana ikkita yarim finalchi Radik bilan Tima. Afsuski, bu ikkita yulduzimiz bilan xayrlashamiz. Mayli, normal, endi harakat qil, yaxshi bo'lib ketadi. Mehmet, sog' bo'l do'stim. Tushib. Bilasizlar bolalar, biz сразу обещать qilgan narsamizni qilamiz. 15 ming layk va biz сразу ikkita yarim final ham va finalni ham bittada ko'rib boramiz. Давайте bolalar, обязательно o'zinglar fikringlarni kommentda yozinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha 15 ming layk.